assalomu alaykum hurmatli yig'ilish ishtirokchilari hammanglarni ko'rib turganimdan xursandman bugun mana birinchi marta bizani zoom orqali o'tkazgan majlisimizni hamma maktablarni direktorlariga iltimos qildikki o'zini maktabidan qatnashsin dedik ya'ni aa, bu maqsad nima maqsad mə? mana birinchi masala maktablarimizga axborot infrastrukturasi axborot texnologiya infrastrukturasi borgandan keyin hamma maktablarimizni mana education tarifiga ulanyapti education tarifiga ulanishini ustuvor tomoni ham aynan shundaki endi bemalol zoom orqali ham yoki facebook mana bizani rasmiy ijtimoiy tarmog'imizda facebookda ham bemalol ko'rishinglar imkoniyati bo'ladi avvalgi eski tarifda zionetlarda hamma bu saytlar yopiq edi hech narsani ko'rish imkoniyati bo'lmas edi shuning uchun mana bugundan boshlab istalgan mana shunaqa o'quv seminar qilasizlarmi boshqa biron bir tadbir qiladigan bo'lsanglar direktorlarni maktab jamoasini ovora qilish kerak emas shu internet orqali infratuzilma orqali uni tashkil qilishimiz kerak bo'ladi endi fursatdan foydalanib mana bizani sohamizdagi barcha ayollarni xalqaro xotin qizlar bayrami bilan kirib kelayotgan bayram bilan tabriklayman chunki bizani xalq ta'limi tizimi sohasi o'zi umuman respublikada ayollarga eng katta ish beruvchi soha shuning uchun eng ko'p ayollar bizada ishlashadi undan tashqari nafaqat oddiy o'qituvchi bo'lib yoki oddiy ishlarda balki eng ko'p rahbarlar ham bor soha bizani soha o'n besh mingdan oshiq ayollar aynan bizani sohada rahbar bo'lib ishlashadi mana oxirgi yillarni solishtiradigan bo'lsak masalan o'sha respublikani boshqarma boshliqlari ya'ni hududiy boshqarma boshliqlari bu o'sha hududni o'ziga uh, yarasha vazirlari mana qoraqalpog'istonda rasman vazir deb aytiladi boshqa başka hududlarda boshqarma boshlig'i deyiladi shularda ham mana biza uh, kelgan ishni boshlagan paytimizda birontasi ham ayol kishi yo'q edi hozir mana beshtasi ayol rahbar bo'lib turibdi tumanlarda ham mana qirqitasi ayollar rahbar bo'lib turibdi bu ham albatta uh, uh, shu sohamizdagi fidoyi ayollarni meritokratiya asosida haqiqiy ta'lim fidoyilarini sekin sekin mana rahbarlikka ko'tarilish imkoniyatlari ochilganidan dalolat bu ham davlatimiz rahbari maktablarni bundan buyog'iga aynan ta'lim sifatiga e'tibor berishi muhimligini aytganlarini bir natijasi chunki oldin viloyat boshqarma boshlig'i rahbari ko'proq tashkiliy masalalar bilan ovor edi en hammanglar bilasizlar o'sha paxta terish deymizmi ko'cha supurishmi boshqa boshqa hamma tashkiliy masalaga javobgar bo'lgani uchun endi majbur u yerda ko'proq erkak kishini qo'yishgan endi shu fursatdan foydalanib yana bir masalaga e'tiborilarni qaratmoqchiman joylarda mana o'quv yili yakunlanishiga ge ozgina vaqt qoldi bizani endi ayollarni bayrami haqida gapirganimizda bir martagina faqat shu sakkizinchi mart arafasida gapirishimiz kerak emasda yil davomida bunga harakat qilishimiz kerak bizani doim qiynab keladigan masala qizlarimizni o'qitishga undash o'zi umuman mana oliy ta'limga kirish bo'yicha qizil sariq yashil qilib belgiladik masalan ko'p maktablarda umuman kirmagani bor edi yoki o'n foizgacha kirgani bor edi lekin o'shalarni ichida qizlarni qaraydigan bo'lsak afsuski holatimiz juda og'ir mana hududlar bo'yicha tahlil qiladigan bo'lsak eng yuqori ko'rsatkichlar rahmat navoiy viloyati toshkent shahri buxoroda bo'ladigan bo'lsa qizlarni ulushi bo'yicha oliy ta'limga kirgan bitiruvchilarni orasida qizlarni ulushi eng yomon ko'rsatkichlar mana qashqadaryo viloyati samarqand viloyati surxondaryo viloyati o'n foiz ham chiqayotgani yo'q institutga kirganlarni orasida qizlarni ulushi bu albatta juda yomon ko'rsatkich bu sekin sekin ota onalar bilan birga hamkorlikda ishlab biza uni qizlarimizga kelgusidagi hayotda muvaffaqiyatga erishishga sharoit yaratishimiz kerak bo'ladi endi bu bo'yicha yangiliklardan xabaringlar bor mana o'tgan haftada davlatimiz rahbari alohida video selektor o'tkazdilar bu te masalaga tegishli uh, undan oldin ham o'zi qizlar uchun qo'shimcha grantlar ajratish bo'yicha vazifa qo'yilgan edi mana video selektorda ham xabaringlar bor har bir hokimga har bir oliy uh, ta'lim muassasasiga qizlar uchun alohida qo'shimcha grantlar ajratish masalasi ham yani ko'zda tutildi va ota onalar bilan gaplashganda aynan shu masalalarni ham targ'ib qilib ota onalarga yetkazish kerak bo'ladi shu bilan birgalikda mana hozir hududlarda yuribmiz juda ko'p maktab direktorlari bilan uchrashib gaplashganda variativ o'quv rejalarni samarasini ko'rsatishyapti mana kuni kecha yangiyo'l tumanidagi direktorlar bilan uchrashganda ham variativ o'quv rejani muhimligini aytishdi shuning uchun variativ o'quv rejani mana xabaringlar bor turli xil yo'nalishlarda qildik yettinchi sinfdan boshlashgacha ruxsat berdik bir maktab direktori kecha so'ragan edi ruxsat bersangiz o'sha yettinchi sinfdani kerak bo'lsa keyingi o'quv yilini emas keyingi chorakdan boshlasak deb taklif berdi unga ham rozimiz agar qaysidir maktablar variativ o'quv rejani mana keyingi chorakdan boshlab joriy qilmoqchi bo'lsa bemalol uni ham joriy qilishi mumkin u yerda hech qanaqa muammo bo'lishi kerak emas hamma hujjatlarni mana bizani mutaxassislar to'g'irlab berishadi keyingisi ota onalar bilan ishlash masalasini mana direktorlar joyida ko'yapti ko'tarishyapti yad, albatta ota onarni motivatsiya qilish o'zi umuman bolalarni o'qishga motivatsiya qilish masalasi juda muhim masala buni hammamiz birgalikda qilishimiz kerak uni joyiga amalga oshirishimiz kerak bo'ladi endi mayli hammasi ham bolalarimiz e, o'qishga kirmaydi yigirma foiz kirar o'ttiz foiz kirar qolgan bolalarimizni ham taqdiri nima bo'ladi degan masalada birgalikda ishlashimiz kerak chunki bu mana tegishli kasbga o'rganish bormi yoki qanaqadir tadbirkorlik masalasini kredit masalasini buni hammasini birgalikda joyida tashkil qilishimiz kerak bo'ladi imkoni boricha o'zi maktablar ham bolalarga qo'shimcha daromad topadigan o'sha to'garaklarni tashkil qilish kelajakda o'sha kasbga yo'naltirish bo'yicha ishlash kerak bu bo'yicha bir necha bor aytganmiz uni harakatiga tushishimiz kerak bo'ladi va yana bir masala hamma endi direktorlar bu yerdaligidan inobatga olib bizada bo'layotgan yengilliklardan xabardor bo'lib turishinglar kerak man ko'ryapman ko'pchilik xabardor emas shuning uchun bizani rasmiy e, kanallarimizni albatta e'tiborga olib qo'yinglar mana telegramda hammanglar end telegramdan foydalanasizlar telegram tepasiga bundoq qidiruv e, tugmasini bossanglar e, qidiruvda uz deb yozganinglarda bizani rasmiy kanal chiqadi mana birinchi xalq ta'limi vazirligi rasmiy kanal hammanglar shu rasmiy kanalimizga yozilib qo'ysanglar har holda yangiliklardan xabardor bo'lib turasizlar undan tashqari xuddi shunaqa uzedu rasmiy facebook sahifamiz bor hozir mana onlayn translyatsiyani aynan shu rasmiy facebook translyatsiya e, sahifamizda ko'rsatilyapti hamma maktab direktorlari o'zini jamoasi shu telegram kanallarimizga va facebook sahifaga yozilsa yangiliklardan xabardor bo'ladi man nimaga uni aytyapman mana bir yaxshi tashabbus qiluvdi yaqinda zamonamiz qahramonlarini ko'rsatinglar ya'ni joylarda hozirgi kunda bir yaxshi fidoyi bo'lgan yaxshi natijalarga erishgan juda ko'p ustozlarimiz bor lekin shu zamonamiz qahramonlarini topib uni trendga chiqarish ham hali joylarda yaxshi tashkil qilinayotgani yo'q chunki boshqa boshqa hamma masala bilan ovoramiz yaxshi odamlarni topib ko'rsatib uni ishini faoliyatini yoritishga yetarlicha e'tibor qaratolmayapmiz shunday odamlar faoliyatini yoritsanglar albatta o'sha maktab direktorini yutug'i ham maktab jamoasini yutug'i ham bo'ladi shuning uchun bu masalaga alohida e'tibor qaratishinlarni so'rayman yana bir uh, katta masala bor bu hududlarga chiqqanda maktablarga ko'ryapman mana man maktabga borsam o'zi ikkita masalaga ko'proq e'tibor qilaman bittasi o'sha kompyuter sinfini ishlashi o'sha education tarifi ulanganligi necha megabit tezlikda ishlayotgani bo'ladigan bo'lsa oddiy kiraman fast tochka comga bosganimda qirq ellik megabit sekund ko'rsatsa demak u maktab yaxshi ishlayapti degan holatga baho berishim mumkin bo'ladi ikkinchisi kutubxonasiga kutubxonaga kirganda savol ho'p kutubxonangizda mana qo'shimcha adabiyotlar mana prezidentimiz tashabbus qilgan edilar maktabga hamma o'zi bitirgan maktabiga qo'shimcha kitob sovg'a qilsin degan tashabbus bo'lgan edi o'zi qanaqa bitiruvchilaringlar bor ko'zga ko'ringan shu bitiruvchilarni bir bazasi bormi degan savolga afsuski maktab direktori ham kutubxonachi ham bir ko'p holatlarda yaxshi tayinli javob bera olmayapti mana yangi yo'l tumanida yang, ham yoki undan oldinroq mana namangan tumaniga borganimizda ham ko'p holatlarda shuni guvohi bo'ldik shuning uchun hamma maktab direktorlariga ham iltimos ham topshiriq o'zinglarni bitiruvchilaringlarni doimiy bazasini qilib borishni o'rganinglar bundan buyog'iga mana natijaga ishlaymiz deganimizdan keyin o'zi umuman butun dunyoda ham har qanaqa maktablar o'zini bitiruvchisi bilan faxrlanadi maktabda shundoq kiraverishda bizani faxrimiz deb masalan ko'zga ko'ringan bitiruvchilariglarni rasmlarini qo'yib qo'yish yo'lga qo'ysanglar bir tomondan o'sha bitiruvchilarimiz yaxshi maktabni bitiruvchilarni chaqirib mana mana shunaqa sizlarni shunaqa bitiruvchilarimiz borligidan faxrlanamiz deb chaqirsanglar o'zi uyalgandan ham to'rtta kitob bo'lsa ham ko'tarib keladi mana hozir qanchadan qancha bitiruvchilar bor o'zini maktabini to'laqonli remont qilib berayotganlari bor yoki bir kompyuter sinf qilib berayotgani bor yoki qo'shimcha korpus qurib berayotgani bularga albatta o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz lekin buni tizimli amalga oshirsa bo'ladi ikkinchi tomondan o'sha uh, maktab o'quvchilariga bu motivatsiya mana bizani oddiy shu qishloqdagi maktabdan ham shunaqa yaxshi muvaffaqiyatga erishgan insonlar chiqayotgan ekan shunaqa insonlar uh, bizani oddiy shu maktabda o'qigan ekan degan fikrni ko'rgandan keyin u maktab o'quvchilarini ham o'qishga bo'lgan ishtiyoqi yana oshadi motivatsiyasi yaxshilanadi shuning uchun hamma maktablar o'zinglarni ko'zga uh, ko'ringan bitiruvchilaringlarni albatta yana bir tahlil qilinglar uh, eshikni tagida o'sha bitiruvchilar bizani uh, mashhur bitiruvchilarimiz bizani faxrlarimiz degan uh, ularni bir uh, rasmlari ularni hozirgi ishlayotgan lavozimi deymizmi yoki o'sha firma rahbari bo'lsa qaysi ish qilishini ko'rsatib qo'yinglar va ko'proq ularni jalb qilishga harakat qilanglar mana man ama, a, masalan amerikada shu universitetni bitirib ketganimga nechchi yil bo'lgan bo'lsa ham hali hali xat kelib turadi hurmatli bitiruvchi bizani mana shu tadbirimiz bor shunga ozgina yordam qilib oring degandey xat kelib turadi sizlar nimaga shu bitiruvchilarni mana yigirma yilligi o'n yilligi besh yilligi qilib shu narsani tadbir qilmaysizlar bemalol hech qanaqa bir uyaladigan joyi yo'q uni qilsa bo'ladi keyin hozir mana xabaringlar bor hamma hududlarda endi bahor boshlandi sekin obodonlashtirish ishlari amalga oshirilyapti bu bo'yicha kuni kecha bizada shu masalalarga boshqarish bo'ladigan alohida prezidentimizni maslahatchilari tursunxon aydarovich bilan gaplashgan edim mana masalan toshkent viloyatida shug'ullanishyapti mahallalarni obod qilish boshqa qilish masalalarida shu bo'yicha bizani maktablarda nima qilish kerak o'sha ota onalar bilan uchrashganda yoki o'sha bitiruvchi sinf bolalariga nima deydi tushuntirishlar olib borayotganda tushuntirish kerakki shu ozodagarchilik o'zi umuman obod joyda yashash bu o'ziga yarasha qadriyatli mana covid pandemiyasi ham ko'rsatdiki qancha odam o'zini toza tutadigan bo'lsa qo'lini dezinfeksiya qiladigan bo'lsa sovunlab yuvadigan bo'lsa shuncha kasaldan forig' bo'ladi kasal bo'lib qolish oldi olinadi bu nafaqat kovidni umuman boshqa kasalliklarni ham endi ko'pchilikda afsuski joylarda shunaqa holat bor o'zini uyida o'tirgan holatda ham tozalamasdan o'tirganlari ko'p endi shuni mana borib soldatlarimiz shunga qarashib yordam beramiz deb kelganda ham uyga kirgizmaydi degan holatlarni aytyaptilar shuning uchun bir tarbiyaviy soatlardami yo bir ota onalar bilan gaplashganda shu o'n birinchi sinfi bitiruvchilar bilan gaplashganda aynan shu masalalarga ham e'tibor qilish kerakligini sizga agar yordamga u nima deydi hasharchilar kelganda hajab o'shani kirgizish masalasini ham bir ruxsat berishni bir o'ylab ko'rish kerak ekanda endi nimaga buni ijobiy e, ijtimoiy tarafi borki mana a, teoriya разбитых фонарей degan masala bor internetda biladiganlar bir qidirsanglar bo'ladi masalan bir ko'chada bitta ko'chani chirog'i sinib qolgan bo'lsa o'shani vaqtida tuzatib qo'yilmaydigan bo'lsa sekin sekin boshqa chiroqlar ham yoki boshqa o'sha derazalar ham sinib ketaveradi degan chet ellik olimlar bir o'rganish o'tkazishgan va shu chiroqlar oynalar singandan keyin o'sha ko'chada axlat ham ko'payadi o'sha ko'chada keyin sekin jinoyatchilik ko'payadi boshqa boshqa holatlar ko'payadi agarda o'shani bitta sindimi o'sha vaqtida to'g'irlab qo'ysa o'sha vaqtida ozodagarchilik qiladigan bo'lsa sekin u ko'chada bo'lishi mumkin bo'lgan jinoyatchilikmi yoki bir boshqa buzg'unchilik holatlari oldi olinadi shuning uchun teoрия разбитых окон deydi tрия x tarjimasida olib borishadi internetda bir vaqtinglar bo'lganda o'qib ham qo'yinglar bu nima degani uh, qancha 'shu mahallalarimiz obod bo'ladigan bo'lsa mahallalarimiz sarishta bo'ladigan bo'lsa odamlar o'zini uyida ham imkoni boricha shu ozodagarchilikka uh, sarishtachilikka harakat qiladigan bo'lsa bu albatta uh, umuman mamlakatimizda uh, ijobiy o'zgarishlarga o'zini hissasini qo'shadi shu jumladan maktablarda ham maktablarda ham endi biz majburiy mehnatni yo'q qilamiz deb harakat qildiu boshqa lekin bu degani umuman bolalar tozigarchilikka qarash kerak emas yoki umuman maktabni toza qilish kerak emas degan narsa ham emas albatta uni hammamiz o'tirgan joyimizni tozalab o'tirishni o'rganishimiz kerak bu et unaqa katta majlisda katta minbardan turib aytiladigan gap emas uni hammamiz o'zimiz o'ylab aql bilan qilishimiz kerak endi bugungi asosiy mavzu nima asosiy mavzu bundan buyog'i har bir rahbar nima faoliyati bilan baholanadi degan masala biza oldin alohida buyruq qilib hamma viloyat rahbariga tuman rahbarlariga kpi belgilab qo'ydik kpi degani key performance indicators ya'ni mehnatini samaradorligini asosiy ko'rsatkichlarini shuni maqsadli indikatorlarni belgiladik bu nimalardan iborat mana sakkizta asosiy ko'rsatkichni belgiladi mana shu masalani butun sohamiz bir jamoa bo'lib amalga oshirishimiz kerak bu nimaga mana bizada respublika byudjetini tasdiqlashda sohamizga birinchi bor mana byudjet oriеnтирован на rezзультат degan masala bor ya'ni shu byudjet tasdiqlangandan keyin aynan qaysi maqsadli ko'rsatkichlarga erishishimiz kerak degan vazifalar belgilandi undan kelib chiqib mana biza ham hamma viloyatga tuman rahbariga belgiladik va viloyat tumanga belgilaydi tuman, tuman tegishli maktablarga endi sodda bo'lishi uchun hammanlarga man bir bugun yig'ib tushuntirib bermoqchiman birinchisi mana nima bo'lishi kerak birinchisi mana qizil sariq yashil qildika maktablarni ya'ni e, hozir qo'limizda bor bo'lgan indikator bu oliy ta'limga kirish ko'rsatkichi bo'lsa uni ham tushunib olish kerak hech kim yuz foiz bolani oliy ta'limga kiritsin degan talab qo'ymagan qo'ymaydi ham e, o'ttiz foizdan yuqori bo'lsa o'zi yashil dedik ularga umuman hech kim aralashmasin de to'qqizili umuman kirmaganlar mana bir yilda yil uch barobar kamaydi uch barobar kamaydi rahmat butun shu maktab jamoalariga kim o'sha yil kategoriyadan chiqib ketgan bo'lsa ikkinchisi boshqa oddiy um, qizil bular o'n foizgacha bo'lgan mana shu kategoriyadagi maktablar qizil maktablar deganda ya'ni noldan o'n foizgacha bo'lgan maktablarni sonini kamaytirish ya'ni qaysi maktab o'n foizgacha ko'rsatkichga ega bo'lgan bo'lsa shu maktab rahbariyati hozirdan chora ko'rish kerak qanaqa qilib shu qizil kategoriyadan chiqib ketaman endi xuddi shuni maktab makt tuman ıı, növüsü, ya'ni tuman xalq ta'lim bo'limi boshlig'i aynan eng asosiy ko'rsatkichlari sifatida samaradorlik ko'rsatkichi bu yil qancha edi o'tgan e, yili qancha edi shu qizil maktablari bu yil qanchaga kamayadi o'zi belgilab bergan va uni ustida ishlash tashkil qilish kerak bo'ladi endi maktab nima yo'l bilan kamaytiradi oldin mana hozir bitiruv imtihoniga ozgina vaqt qoldi demak bolalarni o'tgan yilgi muammolarni tahlil qilish kerak va bu yilgilarga harakat qilish kerak mana ko'p qizil maktablarga borganimda afsuski ko'ryapmanki maktab direktori ham maktabni o'sha o'quv ishlari bo'yicha o'rinbosari ham o'tgan yilgi bo'lgan muammoni tahlil qilmagan shuning uchun hammanglar o'tgan safargi mana bitiruvchilar masalan bitta maktabda o'ttiz beshta bitirgan bittasida yuzta bitirgan yuz ellikta bitirgan nima sababdan bu maktab qizilga tushib qoldi degan masalani o'zinglar ichinglarda tahlil qilishinglar kerak ya'ni birinchisi bolalarni mana nechi foiz topshirdi topshirganda qaysi yo'nalishlarga topshirdi topshirgandan keyin birinchi muammo bo'lishi mumkin u yo'nalish tanlashda adashgan ya'ni beshta tanlash imkoniyati berilganda beshta eng kuchlisiga topshirib qo'ygan demak bu yil bolalarga yaxshi o'rgatish kerakki mana beshtaga topshirmoqchimisan ikkita kuchlisiga ikkita o'rtachasiga va bitta shundoq o'tadiganiga topshirasan mana shunda agar yani ikkita uchtasiga o'tsang ham bemalol hayotingda oson bo'ladi tanlash agar beshta kuchlisiga topshirsangda bittasiga ham o'tolmasang mana bir yil umring yo'qoladi de deganday qilib bolalarga boshidan hujjat topshirishda to'g'ri yo'l ko'rsatish kerak bo'ladi mana bu birinchi qiladigan ishinglar ikkinchisi qaysi yo'nalishlardan past bo'lgan bo'lsa demak uni fanlar kesimida tahlil qilish kerak masalan qaysi yo'nalishlaga topshirganda qaysi fanlardan qanaqa imtihonlarni topshirgani hammanglarda qo'linglarda bor ma'lumot bo'lmasa davlat test markazini saytida o'sha bolani abituriyentni kartochkasida hammasi ochiq bo'lgan ma'lumot shuni tahlil qilib demak qaysi o'qituvchini faoliyatida o'zgarish qilish kerakligini sizlarga aniq kartina chiqarib beradi asosan masalan matematikaga topshirgan bo'lsada hamma bolalaringlarni matematikadan bali past bo'lgan bo'lsa demak o'sha matematika o'qituvchisini faoliyatini ko'rib chiqish kerakda bu ham mana bir qo'linlarga tahliliy bir ma'lumot keyingisi aksariyat o'qituvchilarimiz afsuski toifaga ega emas toifasiz nimaga yillar davomida ular ishlayapti lekin toifaga harakat qilmayapti demak ularni toifasini ustida ishlashimiz kerak bo'ladi mana mana shu shu kabi yo'nalishlarni bir tahlil qilib bu yil oldimizda nima turibdi degan masalani qo'yish kerak mana maktab direktorlaridan so'rasam bu yil mana o'tgan yili umuman kirmadi bu yil man ellik foiz bolam kiradi deb balandparvoz gaplar gapirishadi şey. birinchidan manga ellik foiz kerak emas ikkinchidan hech qanaqa asoslanmagan noto'g'ri va'dalar berishni ham kerak yo'q tahlil bo'lishi kerak nima asosda bu yil 50% kiradi degan gapni aytyapti o'sha direktor demak undan oldin test qilganmi yo'qmi mana davlat test markazini saytida tekin testlar bor o'zini bilimini test qilishi mumkin mana xorazm viloyat boshqarmasiga rahmat ular alohida shuni markazlashgan ravishda o'zligini qo'shimcha test platformasida yana test ham qilib chiqishgan hammani ham unaqa imkoniyati yo'qdir ularda mana hokimiyat markazlashgan ravishda hamma maktabga sponsorlik qilib o'tkazib bergan ekan agar shunaqa qilish imkoniyati bo'lsa hokimiyatlar marhamat uh, uni qilinglar agar bo'lmasa o'sha dtm nuqta uzda tekin testlar bor juda bo'lmasa shulardan foydalanib uh, harakat qilish kerak yoki yoki o'sha uh, uh, davlat test markazi bilan kelishib qo'shimcha alohida testlar tashkil qilishinglar mumkin ya'ni test qilganlarda ko'rasizlar mana o'tgan yili o'sha yo'nalishlarda o'tish ballari qanaqa bo'lgan bu yilgilarda sizlarni bollaringlda qanaqa chiqyapti ana shunga qarab mana taxminan shuncha foiz bolam ekan degan xulosa qilishinglar mumkin u osmondan olib ellik foiz bolam ekan degan noto'g'ri bo'ladi mana birinchi ko'rsatkich mana qizil maktabni sonini qanaqa kamaytirish bo'yicha mana ancha tushuntirdim buni har bir maktab kesimida o'zinglarga reja qilib olishinglar kerak juda kam juda qisqa muddat qoldi ikkinchisi kam quvvatli maktablar bor mana bizla har doim maktabga joy yetmayapti o'zi besh yuz kishilik maktab besh kishili yuz o'quvchi o'rniga mos maktabda mingta bola o'qiyapti boshqa boshqa deb juda ko'p shikoyat eshitishga o'rganib qolganmiz lekin hech qachon maktab quvvati kam ekan nimaga bu maktab quvvati kam uh, kam o'quvchi o'qiyapti oku degan masalani ko'tarmayanmiz ya'ni mingta o'quvchi o'qishi kerak bo'lgan maktabda besh yuzta bola nimaga o'qiyapti degan masalani ko'tarmaganmiz mana oxirgi ikki yildan beri shuni tizimli ravishda kamaytirish bo'yicha harakat qilishgandan keyin ancha kamayib qoldi hozir endi buni maqsadli ko'rsatkich sifatida har bir viloyat rahbariga har bir tuman rahbariga belgilab beryapmiz qanaqa qilib kam quvvatli maktabni ko'tarish mumkin birinchisi agar uni kam quvvatligi sababi qanaqadir moddiy holati bo'ladigan bo'lsa uni birinchi navbatda o'sha remontga investitsiyaga boshqaga qo'shish kerak bu birinchi masala mana toshkent shahrida juda ko'p kam quvvatli maktablar bor edi anchasini remont qilib joyiga keltirib oldik mana ko'z tegmasin sekin sekin quvvat oshyapti ikkinchisi o'sha maktablarni ixtisoslashtirish mumkin mana hozir har bir tumanda matematika bo'yicha fizika kimyo informatika chet tillari boshqa boshqa bo'yicha ixtisoslashtirilgan maktablar ochilyapti ixtisoslashtirilgan maktabni ochishda afsuski ba'zi bir rayonlar o'zi deyarli uchta uç, smenaga o'tib ketayotgan maktabni olib uni yana ixtisoslashtirilyapti u degani unga talab yanada ortadi degani shuning uchun bundan buyog'iga ixtisoslashtirilgan maktab qilmoqchimisizlar o'sha quvvati kam bo'lgan maktabni tanlanglar o'shani iqtisoslashtirsanglar bahonada sal bo'lsa ham ko'tarilib oladi uni quvvati keyingisi mana ichki ishlar vazirligi mudofaa vazirligi milliy gvardiya otaliq qolib hamkorlikda qiladigan maktablar bor yoki yana boshqa shunaqa tashkilotlar ana shu maktablar otaliq qoladigan hamkorlikda qiladigan maktablarni ham aynan shu kam quvvatlilarni tanlaydi chunki milliy gvardiya kelgandan keyin ichki ishlar yoki mudofaa vazirligi bilan hamkorlikda maktab faoliyati yuritilsa albatta u yerda ota onalarni talabi yana ortadi va sekin sekin uni kam quvvatdan chiqarib olasizlar nimaga bu muhim kam quvvatli maktablarga bolalarni ko'targanimizdan keyin boshqa quvvati oshib ketgan maktablardagi holat sal muvozanatga keladi chunki o'sha tumanda qaysidir maktab ucttiz smen bo'lib ketsa qaysidir maktab quvvatiga yetmaydigan bo'lsa demak biza davlat resurslarini noto'g'ri ishlatayotgan bo'lib chiqamiz shuning uchun hamma tuman rahbarlari hamma viloyat rahbarlari shu ikkita kriteriyaga mana juda qattiq e'tibor qaratadi endi undan keyingi kriteriyalarga keladigan bo'lsak bular albatta ta'lim sifatiga bog'liq masala nima da, uhtučana, bilan o'lchanadi bu o'sha o'qituvchini sifat tarkibi bilan o'lchanadi hammamiz bilamiz mana o'qituvchilarni sifat tarkibida birinchi masala mana oliy toifali o'qituvchilar afsuski respublika bo'yicha bor yo'g'i uch foiz bu masalada hozir mana oldinlari oliy toifali olish kerak bo'lsa yigirma yillab vaqt ketgan bo'lsa hozir hech qanaqa unaqa muammo yo'q bemalol navbatdan tashqari bo'lsa ham harakat qilsa bo'ladi buni ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasidan ham bir necha bor iltimos qildik ko'proq shu testlarni o'tkazish va imkoni boricha shu uh, inson omilini kamaytirish masalasida va bu bo'yicha tizimli hozir tayyorgarlik ketyapti shuning uchun hamma maktab direktorlari oliy toifali o'qituvchini ko'paytirishga harakat qilinglar bu eng kerak bo'lgan ko'rsatkich keyingisi birinchi toifali o'qituvchilarni ko'paytirishga harakat qilasizr va ikkinchi toifali va shu bilan birgalikda toifasiz bo'lib mana bir, bir necha yillab o'qituvchi bo'lib lekin o'zini ustida ishlashga işte, harakat qilmagan toifaga harakat qilmagan o'qituvchilar sekin sekin, sekin kamayib borishi kerak ularni hammasini toifaga harakat qildirtirish kerak va o'z yo'lida bular diplomi yo'q bo'lgan o'qituvchilar ham sekin kamayib boradi yana bir shunga bog'liq ko'rsatkich bu chet tilini bilish darajasi chet tilini bilish darajasi ya'ni xabaringlar bor agar chet tilini mana ingliz tilidan sefrga ega bo'lsa yoki ielts tofl mana undan osonroq' aptis testlari chiqqan unga ega bo'ladigan o'qituvchi qishloq joyida o'ttiz foiz qo'shimcha ustama oladi lekin afsuski bu ham bor yo'g'i yetti foizgina o'qituvchida bor ya'ni shuncha chet tili o'qituvchilari bor ularga davlat tomonidan imkoniyat qilib berilgan agarda shu ingliz tili bo'yicha e, sefr ielts toful yoki aptis imtihonlarini qaysi birini topshiradigan bo'lsa o'sha şey yetarli darajada bilimini oladigan bo'lsa bemalol o'ttiz foiz har oy qo'shimcha oyligi qo'shilib boradi nimaga shu ishni qilmaymiz degan savol bor sizlarga İngil, ayniqsa ingliz tili o'qituvchilariga qo'shimcha yordam bo'lish uchun mana amerikalik o'qituvchilar ham keldi ular mana onlayn maktab kanallaridan alohida darslarni o'tyapti hech qanaqa bir ortiqcha xarajat qilishinglar kerak emas undan tashqari hozir mana hamma maktablardagi o'sha education tarifiga ulangandan keyin demak bemalol internet orqali ingliz tilini o'rganish mumkin ieltsga tayyorgarlik bo'yicha ptga tayyorgarlik toflga tayyorgarlik bo'yicha juda ko'p tekin resurslar bor bemalol foydalaninglar sertifikatsiyaga tayyorlaninglar bu o'zinglarni oyliginglarni har oy o'ttiz foizga oshirishga yordam beradigan masala ham ielts sertifikatinglar bo'lsa ertaga qo'shimcha dars qilishga ham repetitorlik qilishga ham sizlarga bir imkoniyatinglar e, reklamaga imkoniyatinglar bo'ladi nima xalaqit qilib turgan narsa bo'lsa bizga aytinglar biz uni yordam beraylik faqat o'zinglarni ustinglarda ishlash kerak bo'ladi o'zinglarni biliminglarni oshirish kerak bo'ladi boshqa hech qanaqa bir ortiqcha byurokratik bu yerda to'siq yo'q xuddi shunaqa qolgan hamma fan o'qituvchilariga ham bundan buyog'iga mana siyosat qanaqa bo'lyapti demak ingliz tilida bilimini sertifikatsiya qilgan odamga qo'shimcha ustama bormi xuddi shunaqa mana o'tgan yili matematika fanidan alohida milliy sertifikatsiya tizimi joriy qilish bo'yicha vazifa qo'yilgan ya'ni matematika o'qituvchilari o'sha sertifikatsiya tizimidan o'tadigan bo'lsa ellik foiz qo'shimcha ustamasini oladi bilimiga yarasha qo'shimcha oladi qolgan fanlar bo'yicha ham mana tegishli qaror loyihasi tayyorlanyapti albatta ularni ham sekin sekin qo'shib boramiz ya'ni bundan buyog'iga qaysi o'qituvchi ko'proq toifasini oshirsa va ko'proq o'zini fani bo'yicha bilimini oshiradigan bo'lsa demak uni oyligi oshib boradi uni ustiga yana tarifikatsiya masalasi bor bu masalani ham alohida maktab direktorlari zavuchlar rayanolar nazoratga olish kerak ya'ni yaxshi o'qituvchidan soat ortib qolsagina qolgan o'qituvchiga berish kerak ya'ni oliy toifali o'qituvchidan soat ortib qolsagina keyingisiga o'tadi undan keyin keyingisiga' shunda ham oliy bilan masalan mutaxassis orasidagi farqi bor ham soatidagi farqi bor ham agar unga sertifikatsiyasi bo'lsa u yerdagi farq bilan oddiy hech narsa yetarlicha bilimiga ega bo'lmagan o'qituvchi bilan oliy toifali tajribali bilimiga ega sertifikatiga ega o'qituvchini orasidagi oyligi oshib boradi mana shunga harakat qilishimiz kerak shu masalada adolatli joyida ish tashkil qilishimiz kerak bo'ladi buni manimcha hammaga tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak buni uh, batafsil bugun uh, seminarga o'xshab o'tkazishga harakat qilyapmiz keyingi katta masala bor keyingi katta masala mana uh, bu yildan yangi direktorlarni uh, tayinlash tartibi ishga tushgan bu degani mana qaysi direktorni faoliyatidan norozi bo'linadigan bo'lsa masalan haligi aytganimdek qizil ko'rsatkichga ega bo'lgan direktorlar yoki qanaqadir bir shikoyat ko'p bo'lgan boshqa ana ularni lavozimga loyiqlik masalasini mahalliy kengashlar ko'rib chiqadi lavozimdan ozod etilish masalasi ko'riladi u lavozimdan ozod etilishi bitta masala keyingisi o'rniga direktor tayinlash masalasi o'rniga direktor tayinlash masalasida alohida bu bo'yicha -bu buyrug'imiz ham hammaga borgan yana bir marta shu buyruqni nazoratga olishinglarni so'rayman bu masalada nima qilish kerak birinchi hamma vakansiyalar ish nuqta uzedu nuqta uz, uz saytimizda bo'lishi shart va mehnat uz saytida ya'ni mehnat vazirligini saytida bo'lishi shart mana shu ikkita uh, saytda bizani sohadagi barcha vakansiya bo'lishi shart endi rahbar lavozimlarga yana anavi argusni vakansi nuqta argus uh, nuqta uz saytida ham bor bu birinchi masala ikkinchisi hamma uh, hujjat o'tga topshirgandan gen, keyin uh, ko'rib chiqib uh, deputatlarga berganilarda joylarda deputatlardan ham biz iltimos qilganmiz shular ham joylarda uh, hamma ish tashkil qilishi kerakki o'sha nomzodlar uch yillik dasturni qilib deputatlarni oldida de uni uh, taqdimot o'tkazganini butun jarayonni videoga olib mana hozir mana bevosita to'g'ridan to'g'ri efir qilyapmizku xuddi shunaqa efir qilinsa undan ham zo'r bo'ladi yozib olib keyin qo'ygandan ko'ra mana mana shunaqa bevosita efir qilsa undan ham yaxshi bo'ladi hamma viloyat boshqarmalarini yoki o'sha tuman bo'limlari bemalol mana facebookda qilishi mumkin yoki bo'lmasa o'sha tuman kengashlarini o'zini veb sahifalarida boshqada qilsa shaffof o'tkazilsa hech qanaqa ortiqcha gap so'z bo'lmaydi agarda bu tizim shaffof adolatli o'tkazilmaydigan bo'lsa yana ko'proq gap chiqishiga olib kelinadigan masala mana deydi direktorga yani, tanish bilish o'tibdi boshqa bo'libdi boshqa bo'libdi degan faqat bir narsa qizil maktab direktori ketgandan keyin uni o'rniga yana boshqa qizil maktabni zavuchi qizil maktabda ishlagan hech narsa natija ko'rsatmagan odam kelmasin mana shu masalani alohida e'tibor qaratinglar qizil maktab direktori ketdimi o'rniga mana shu yashil maktabda o'quv ishlari bo'yicha o'rinbosari bor ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari bor yoshlar yetakchisi bor umuman yaxshi tajribali o'qituvchisi bordir masala qanaqa masala o'sha qizil maktabdagi muhitni imkon boricha yo e, yashil maktabdagi o'sha yaxshi ijobiy tajribani muhitni imkon boricha qizil maktabga olib kelish va uni ham qizildan chiqarish shuning uchun direktorni nomzodlarini aynan shu narsani tayinlash kerak xuddi shunaqa rayonoga nomzod berayotganda ham man ikki uch marta bu narsani tanqidiy tahlil qilishga to'g'ri keldi qizil maktabda ishlagan hech narsani qoyillatmagan odam direktorni rayonoga nomzod qilib berish holatlari bor uni nima foydasi bor u nima qilib beradi rayonoda rahbar bo'lib battar boshqa o'sha tumandi maktablarni qizartirishga o'zini yordamini beradi shuning uchun viloyat rahbarlari ham mana shu narsani alohida nazoratga olinglar bundan buyog'iga tuman o'sha rayon rayoni rahbarligiga berilayotgan nomzodlar ham albatta o'sha yashil maktabdan bir yaxshi ijobiy natija ko'rsatgan yaxshi insonlar bo'lishi shart boshqachasiga biza o'rta bo'g'inni joyiga qo'ya olmaymiz prezidentimiz mana murojaatnomada asosiy e'tibori o'rta bo'g'inni to'g'ri ishlatishga qaratish aytdilar o'rta bo'g'in ishlatish uchun meritokratiya prinsipi bo'lishi kerak ya'ni kim yaxshi ishlaydigan yaxshi natija ko'rsatadigan bo'lsa uni kimnidir qarindoshligi yoki erkak ayolligi boshqasiga qarab emas haqiqatda o'sha o'zini qobiliyatiga o'zini natijasiga qarab ko'tarish kerak aksincha hech qanaqa natija ko'rsatmagan bir ishini noto'g'ri tashkil qilgan odamlarni sekin sekin tizimdan chiqarib borish kerak mana mana shu meritokratiya prinsip mana shu masalani joyida tashkil qilib bersanlar o'sha boshida aytganimizdagi uchta tamoyilimiz o'sha sifat adolat shaffoflik tamoyillari asosida ish tashkil qiladigan bo'lsanglar hech qanaqa ortiqcha gap so'z bo'lmaydi agarda o'sha ishni sifatli tashkil qilmasdan adolatli qaror qilmasdan shaffof qilmasdan qiladigan bo'lsanglar ortiqcha gap so'z ortiqcha to'polon bir birini ustidan g'iybat qilgan faqat shu bilan boshimiz bar chiqmay qoladi shuning uchun hamma viloyat rahbarlaridan ham tuman rahbarlaridan ham direktorlardan ham shu uchta tamoyilimizni esinglardan chiqarmasliklarni so'raymin hu uchta prinsip boshida biz aytganmiz sifat adolat shaffoflik har bir qilayotgan ishimiz shu sifatli bo'lsa qilayotgan qarorimiz adolatli bo'ladigan bo'lsa va shaffof ishimizni tashkil qilsak hech qanaqa muammo bo'lmaydi bo, tizimni to'g'ri tashkil qilib olamiz shuning uchun manimcha bugungi asosiy aytmoqchi bo'lgan gaplarimiz shu edi yana bir masala endi uch yillik e, reja deyapmiz nomzodlarga kecha mana yangi yo'l tumanida ko'rdim ho'p yangi direktorlarga uch yillik reja qiladigan bo'lsak hozirgi o'sha qizilda turgan sariqda turgan direktorlar ham nimadir qilish keraku ko'pchilikdan so'raganimda afsuski bu yil nima qilish kerak nima oldingda reja turibdi deganda rejasi yo'q shuning uchun hamma direktorlardan talab reja man uchun kerak emas reja bir vazirlik uchun kerak emas o'zinglar o'zinglarni jamoalaringlar bilan bir o'tiringlarda aqliy hujum deydiyu brenstormin bren storming qilinglar mana natijaga ishlash uchun sizlarni maktabinglarni obro'sini oshirish uchun kelajakda bitiruvchilaringlar eng yaxshi nufuzli oliy ta'lim muassasalariga kirishi yoki eng yaxshi joylarda ish topishi eng yaxshi bir uh, tadbirkor yaxshi bir muvaffaqiyatli odam bo'lishi uchun nimalar qilishimiz kerak degan savolni qo'yinglarda de. shu savol asosida bu yilgi ish rejanglarni qilinglar uch yil qilsanglar uch yillik qilinglar o'zinglarga kerak bo'ladi u manga hujjat uchun ertaga tekshirish uchun emas o'zinglar bir yaxshi ish reja qilinglar mana hamma ıı, strategik vazifalar oldinglarda turibdi tü. prezidentimizni murojaatnomalari bu yilgi yil dasturi umuman mana asosiy maqsadli samaradorlik ko'rsatkich indikatorlari hammasi oldinglarda turibdi shulardan kelib chiqib bu yil har bir maktab direktori nima ish qiladi vavuch nima ish qiladi ya'ni o'quvchilar bo'yicha o'rinbosar nima ish qiladi ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosar nima ish qiladi yoshlar yetakchisi nima ish qiladi psixolog nima ish qiladi va hokazo mana shuni o'zinglarga bir reja qilib olinglar shu reja asosida bir ish tashkil qilsanglar manimcha ish ketadi chunki har doim ham joyiga borganda o'sha maktab direktori ham o'rinbosari ham o'zi nima ish qilasizlar bu hafta nima ish qildinglar o'tgan oy nima ish qildinglar deganda bir aniq javob berish holati hamma joyda ham uchrayotgani yo' yaxshi yashil maktablarimizda man havas qilaman juda zo'r <laughs> ishlarni qilish qilgani rejalashtirgani katta katta ambitsiyalari katta katta bir rejalar haqida gapirishadi odam ko'rib havas qiladi lekin afsuski qizil maktablarimizda yo sariq maktablarimizda uni ko'ra olmaymiz shuning uchun hammanglardan iltimos bir ishinglarga bir chin dildan mana shu narsaga yondashib harakat qilsanglar manimcha joyiga tushadi endi imkon boricha majylislarni qisqa qilish bo'yicha vazifani belgilab berganlar davlatimiz rahbarlari shu <coughs> vazifani bajarishda biza ham shunga rioya qilishimiz kerak shuning uchun bugungi birinchi mana yig'ilishimizni qisqaroq qilamiz hammanglar o'zinglar xulosa qilib olinglar o'zinglar darajanglarda ham mana viloyatda bo'ladigan yig'ilish bo'ladimi tumanmi yo maktabni jamoasi bilan bo'ladiganmi birontasini bunaqa uzun yig'ilish qilmaslikka o'tinglar maylisdan ko'ra ko'proq natijaga ishlashga harakat qilish kerak natija shu samaradorlik ko'rsatkichlari va qiladigan prinsipimiz shu uchta prinsip qolgan yengilliklarni hammasini hali boshida aytdim yana bir bor eslataman telegramda uz edu kanalimiz va facebookda uz edu kanalimizda hamma maktab jamoalari yozilib qo'yilsa doimiy ravishda bizani yangililardan xabardor bo'lib turadi va o'sha facebookka nimaga man alohida e'tibor qaratyapman facebookda ko'rgan bo'lsanglar juda ko'p odamlar kommentariy yozadi mana deydi sizlar islohotlarni boshlab bu narsa deyapsizlar lekin joyida mana bu rayano noisoblik qilyapti yoki mana bu maktab direktori mana shunaqa noisoblik qilyapti va hokazo va hokazo sekin sekin o'sha rayonolar ham maktab direktorlari ham o'zinglarni ijtimoiy tarmoqlarda to'g'ri ish tashkil qilishni o'rganishinglar kerak biz qachondan beri aytamiz mana o'zinglarni rasmiy veb sahifanglar bo'lsin u veb sayt ochish qiyin hozir qanaqadir hosting kerakdir boshqa boshqa lekin ijtimoiy tarmoqda xuddi shu facebookni o'zinglarni sahifanglarni ochib qo'yinglar bo'ldi hamma muammolarni ota onalar bilan yoki boshqa bir ishdan haydalgan o'qituvchi bilanmi yo boshqa bilan o'sha o'zinglarni sahifanglar orqali munosabat qilsanglar bo'ladi shunda maktab darajasida tuman darajasida hal bo'ladigan bo'lsa hamma muammo u kelib bizani e, facebook sahifasida to'polon qilib bizanigi oxiri tugashi kerak emasda yoki bizaga keladigan bo'lsa bizanikini kuzatib turinglarda o'zinglarga tegishli masala bo'lsa o'zinglar javob berib o'zinlar e, joyida masalani hal qiladigan bo'lsanglar bu ham o'ziga yarasha xalq bilan muloqotni bir interaktiv yo'li bundan ham foydalanish kerak shuning uchun e'tiboringlar uchun rahmat yana bir bor kirib kelayotgan uh, bayram bilan hamma tabriklayman o'zinglar ham o'ziglarni jamoalari tabriklab qo'yinglar mana yurtimizga bahor ham kelib keldi bundan buyog'iga bir bahoriy kayfiyat bilan hammamizni yaxshi ishlarimizni tashkil qilaylik ko'z tegmasin mana pandemiya bo'yicha ham mana kechagida man ko'rdim hozirgi kunda bir yuz oltmish sakkiz million o'quvchi maktabga borolmayotgan ekan dunyo bo'yicha butun mana shu jamoani bir yoqadan bosh chiqarib harakat qilganiga o'sha maktablarda sanitariya normalari tashkil qilinganiga o'sha o'qituvchilar tegishli dorilarni olganiga grippga vaksinatsiya olganiga bu ham o'zini bir ijobiy hissasini qo'shdi mana prezidentimizni alohida qarorlari bo'yicha hozir koronavirus bo'yicha vaksinaga ham butun maktab xodimlari ro'yxatga kiritiladigan bo'ldi bu maktab xodimlari deganda faqat direktor o'qituvchi uh, bular emas hamma texnik xodimlar ham xudo xohlasa unig ichiga kirishi kerak biza birgalikda shuni harakatini qilishimiz kerak ro'yxatdan tushib qolmasin ana shunda maktablarimiz ham to'laqonli hozirgi mana bu erishgan natijamiz manimcha bardavom bo'ladi deb umid qilamiz va bundan buyog'iga endi ko'proq e'tiborimizni u covid yo ba'zi bir kasal boshqa boshqa har xil vohma gaplardan chalg'itaylikde asosiy qiladigan funksiyamizga tezroq qaytaylik asosiy vazifamiz mamlakatimiz kelajagi bo'lgan yoshlarimizni hayotda muvaffaqiyatga erishishini ta'minlash ana shunga harakat qilishimiz kerak mana shu masalada hammanglarga kuch quvvat tilayman e'tiboringlar uchun rahmat sog' bo'ling